Bitta gap aytaymi? O'zim tanlagan taom retsepti mazasiga o'zim lol bo'lib o'tiribman. Kartoshkani qaynatib pishgach tuz solib ezib pyure qilib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan sir, mayda to'g'ralgan ukropni solib aralashtiramiz. Tayyor massamizga dumaloq ko'rinishni beramiz. Xamir uchun iliq suvga tuz, o'simlik yog'i solib aralashtirib, un solib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Tayyor bo'lgan xamirni zuvalalarga bo'lib, zuvalarni 10-15 daqiqa davomida tindirib ko'rsatilgandek qilib o'rtasiga pyure qilib, chetlarini to'plab bukib olamiz. Foydali eslatma: hech qachon dadiylardan, hojilardan ularni qodir qilgandan ortig'ini so'ramanglar. Pyureli xamirni yoyib ko'rsatilgandek qilib quruq tovada ikkala tarafini pishirishni boshlaymiz. Yanada mayin, mazali bo'lishi uchun sariyog'dan suramiz. Ko'rib turganinglardek, u yoq bu yoq tarafini aylantirganinglarda qota bo'lib pishib ketadi. Teshib qo'yishni unutmanglar. Oldimizda Ramazon, iftorligi, saharlik uchun mos keladigan mazali yeguligimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.